Bismillahir Rahmanir Rahim. Bugungi mavzuyimiz ism va fe'lning qismlari bayonida. Xo'p, avvalgi darsdan bizga ma'lum bo'ldi, ism unda nechta harf ishtirok etganligi e'tibori bilan 3 qismga bo'linar ekan. Sulasiyun 3talik dedik, Zaydun, Rubaiyun 4talik, Ja'farun, Xumosiyun 5ta harflik, Safarjalun dedik. Sizga bittasi savol bersa, ism nechi qismga bo'linadi yoki fe'l nechi qismga bo'linadi desa, siz aytingki, nimani e'tibori bilan nazarda tutyapsiz din. Ana shunda oydinlashadi. Tushunali? Bugungi mavzuyimiz ism va fe'l qismlari. Nimani e'tibori bilan bu qismga bo'linyapti deyilsa, siz aytasiz. Ana shu ism va fe'lda illat. Illat degani kasal degani. Harf qo'shilgan va qo'shilmaganligi e'tibori bilan 7 qismdir. Tushunali? Ism va fe'lga illat harf qo'shilgan yoki qo'shilmagan yoki qo'shilmaganligi e'tibori bilan 7 qismga bo'linadi. Sarf fanida bir qoidani mana buni yodlab olamiz. Mat harflardan bo'lgan vav, alif, yo sarf fanida illat, kasal harflari deb yuritiladi. Sarf fanida kasal harflar 3ta deyiladi. Vav, alif, yo. Nega bularni kasal deyiladi deyilsa, harakati bo'ladi. Masalan, tepasida vavni tepasida zamma bo'ladi. Zamma kelib qolsa yoki yoni tepasiga zamma kelib qolsa, bular tushib ketib qoladi yoki o'zi yo'q bo'lib qoladi yoki o'zi boshqa harfga alishib ketib qoladi. Mana shuning uchun bularni kasal harf deymiz. Buni inshaalloh yana ham batafsil o'tamiz keyingi darsda Alloh nasib qilsa. Asosiysi sarf fanida 3ta kasal harf bor, illat harf, vav, alif, yo. Nega kasal harf deyiladi bularni deysa, bular harakatni ko'tara olmaydi. Yoki o'zi tushib ketib qoladi, yoki o'zi boshqa harfga alishib ketib qoladi. Shuning uchun bularni kasal harf deyiladi. Demak, ism va fe'l unga illat harf qo'shilgan yoki qo'shilmaganligi e'tibori bilan 7 qismga bo'linadi. Birinchisi sahih, sog'lom degani. Bu bularning ta'rifini keyingi darsda inshaalloh maydalab o'tamiz. Sahih, sog'lom, mudo'af, ikkilangan, misol sahihga o'xshagan, ajvaf, bo'sh, kavak, naqis, nuqsonli, lafif, yig'ilgan, multaviy, o'rab olingan. Mana shuni yodlab olamiz. Aytamizki, ism va fe'l illat harf qo'shilgan, qo'shilmaganligi e'tibori bilan 7 qismga bo'linadi. Sarf ilmida kasal harflar 3ta, vav, alif, yo. Mana shu 7 qismga bo'linishini biz aytamiz. Qaysi biri sahih, sog'lom, ya'ni illat harf qo'shilmagan bo'ladi. Masalan, sal tushuntirib o'ray. Ka, ta, ba. Mana. Kasal harf yo'q bu yerda. Sog'lom, shuning uchun sog'lom bu yerda. Deyiladi. Ikkinchisi mudo'af, ikkilangan, ya'ni bitta harf 2 bor takrorlanadi mana. Farro mana. R ikkilandi, to'g'rimi? Shuning uchun buni mudo'af deyildi. Misol sahihga o'xshagan. Qisqa qilib aytadigan bo'lsak, hozir chuqur ketmaylik, kalimaning fsi barobarida, ya'ni birinchi harfi kasal harf bilan bo'ladi. Masalan, va, sa, ba mana. Arab tilida kasal harf 3 edi. Mana vav, alif, yo. Bu yerda mana kalimaning boshi birinchi harfi vav bo'lgani uchun bu kasal harf, to'g'rimi? Buni misol deymiz. Kalimaning boshi kasal harf bo'lsa, bu misol deyiladi. Misol deymiz. Ikkinchisi mana 4-tinchisi ajvaf, bo'sh kavak, ya'ni kalimaning o'rtasi kasal harf bo'ladi. Ayni barobari kasal harf bo'ladi. Masalan, bay'un mana bay'un mana kalimaning ayni barobari kasal harf, shuning uchun uni ajvaf deymiz. Noqis mana kalimaning lomi barobari nima bo'ladi? Kasal harf bo'ladi mana. Romyun mana. Lafif yig'ilgan kalimaning ayni va lomi barobarida kasal harf bo'ladi. Masalan, qov yun. Multaviy o'rab olingan kalimaning fsi va lomi barobarida kasal harf bo'ladi mana. Vash yun. Demak, biz yodlaydigan narsa ism va fe'l unga kasal harf qo'shilgan yoki qo'shilmaganligi e'tibori bilan 7 qismga bo'linadi. Bular mana sahih, sog'lom. Avvalambor biz bilib olamiz, sarf ilmida kasal harf 3ta, vav, alif, yo.
Xo'p, 7 qismga bo'linar ekan. Birinchisi sahih, bu sog'lom degani, ya'ni kasal harf ishtirok etmagan kalima. Ikkinchisi mudoaf, ya'ni ikkilangan. Bitta harf 2 bor aytiladi, mana farro. Uchinchi misol, ya'ni kalimaning fosi barobaridagi kasal harf bo'ladi. Masalan, mana wasaba, wow ishtirok etdi kalimaning birinchi harf. To'rtinchisi ajvaf, kalimaning ayni barobaridagi, ya'ni o'rtasidagi harf kasal harf bo'ladi. Beshinchisi noqis, ya'ni 3-chi harf. Kalimaning lom barobaridagi harf kasal harf bo'ladi, eslab qolamiz. Kalimaning fs barobarida kasal harf bo'lsa, misol bo'ladi. Ayni barobarida bo'lsa, u ajvaf bo'ladi. Lom barobarida bo'lsa, u noqis bo'ladi. Bu yerda 3-ta harfli ishtirok etgani uchun oxiri boshi dedimi? Xo'p. Kalimaning ayni va lom barobarida kasal harf bo'lsa, u lafif bo'ladi. Kalimaning fs va lom barobarida kasal harf bo'lsa, u multavi bo'ladi. Mana shuni yaxshilab o'zlashtirib yodlab olamiz. Bugungi darsim shundan iborat. Vallohu a'lamu bis-savob.